Navoiy ijodida, Navoiy asarlarida ikki turdagi ayollarni uchratamiz. Birinchisi badiiy to'qima qahramonlar va ikkinchisi tarixiy shaxslar, shunday emasmi? Shular haqida avvalo umumiy ma'lumot berasizmi? Hazrat Navoiyning bir so'zlari bor, gulsevar. Har hamsani baytlarida keladi, duoda meni yod eting, Fotihada shod eting. Demak, biz Navoiyning qahramonlari, aynan ayollar mavzusida suhbat qurar ekanmiz. Buyuk Navoiyni duoda yod etib, o'sha Fotihada shod etamiz. Endi Navoiyning mahorati gulsevar hamma narsada juda keng. U janrlar bo'ladimi? Ilmiy asarlar, badiiy asarlar, muhtasham g'oyalar, keng fikrlar, hatto Navoiy fikrini kengaytirish uchun shaxmat ham o'ynab turganligi haqida ma'lumotlar bor-da. Obrazlar olami ham uni bir qirrasi hisoblanadi. Navoiyni barcha o'qishli, ta'sirli, u lirik bo'ladimi, nasriy bo'ladimi? Yoki deylik, ilmiy xarakterdagi, tarixiy xarakterdagi asarlari bo'ladimi? Bolingi bitta baytini olganimizda shoh baytlarida ham biz ayollarni, qahramonlarini, ma'lum bir timsollarni uchratamiz. Endi Navoiyni qahramonli ayol qahramonlarini mengacha ham katta Navoiy shunoslarimiz qisman o'rganishgan. Buni birinchi bo'lib o'sha tojik olimi Toji Usmonning Bistisi adaba degan kitoblari bor. O'sha Navoiy tilga olgan Hirotning mashhur shoirasi, Gavharshod begimning nadimasi, xodimasi bo'lgan Mehri Hiravi haqidagi ma'lumotni uchratishimiz mumkin. Navoiy buni majolisda tilga olganda, yoki deylik, keyin o'sha Ozarbayjon o'zbek adabiyotshunosining adabiy aloqalarining muhtasham vakili Shahzodaga murojaat qilsak, Shahzoda ustoz ham 39-40 yillarda o'sha Navoiyni qahramonlariga chimdim murojaat qilganlar. Lekin bu erkak olimlarimizni e'tiborlari bo'lsa, ayollarimizdan Sharifa Abdullayeva, bularni Alloh rahmat qilsin, 1954 yilda Navoiyni xotin-qizlar haqidagi fikrlari degan mavzuda ilmiy ish yoqlaganlarda. Shu bilan keyin To'xtasin Jalolovni bilasiz, bu o'zbek adabiyotida umuman ayol shoiralar, ayol adibalarga qo'l urganlar va o'zbek shoiralari degan ikki jilddan iborat kitoblari bor. Bu ancha mashhur kitob va juda ko'p shoiralarni ilmiy ijod ishlariga asos bo'ladigan kitob. Endi Navoiy she'riyati va nasrida shirin nolamizmi, mantiqchi Dilosoni olamizmi, Munajjim Gulandomni olamizmi yoki Sumanbo'y, ya'ni Sumanso deysizmi? Sumanso deysizmi? Ularning barisi ilg'or, bilimli ayollar siymosi, shunday emasmi? Haqiqatan to'g'ri, nima Gulsevar, yaxshi anglabsiz. Navoiyni qahramonlari, ayol qahramonlari hammasi hayot sevar. O'z zamonini yaxshi ilg'agan, o'sha rumiylar aytgan ichingdagi ichingni tushungan, o'sha rumiylar aytgan shiorlarga bering dunyoni degandek, Navoiyni o'sha badiiy to'qima qahramonlari bo'ladimi? Hayotdagi o'sha Gavharshod begimni olamizmi? Halima onani olamizmi? Tarixda o'tgan Ummaxonini olamizmi? Bibichay Munajjimani olasizmi? Yoki Hirot madaniy muhitining mashhur shoirasi Mehri Hiravini olamizmi? Yoki islom olamidan mashhur, bilasiz, Robiya Aladviya. Bunga Attor hazratlari o'sha Tazkiratul Avliyoda 18 bet ajratgan bo'lsalar, Hazrat Navoiy ham Hayratul Abrorda nima sahifa ajratganlarda Ibrohim Adham bilan ham birgalikda yaratgan, tasvirlagan. Bularni o'qib o'rgansangiz, hammalari yo dinda bo'lsin, yoki dunyoda bo'lsin, hayotda, hunarda, ilmda bo'lsin, bular madaniy ilg'or ayollarimizni timsolida. Ulardan juda ko'p ixlos olish mumkin, e'tirof olish mumkin, harakat olish mumkin. Endi Alisher Navoiy o'sha lirik va nasr asarlarida yaratgan badiiy to'qima qahramonlar ayollarga murojaat qilsak, ularni o'qib o'rgansak, ularda bir tuyg'u bor, bir holat bor, bir tarz borki, ulardagi hayot sevarlik, mehnatga munosabat. Umuman ilg'or ayollarni obrazini Navoiy talqin qilgan, badiiy talqin qilgan. Mana masalan qarang, Mehribona obrazini olaylik, o'sha Hamsadagi Shirinni olaylik, yoki Layli Majnundagi Laylini olaylik. Agar biz e'tibor bersak, Gulsevar, Hazrat Navoiy bu ilg'or ayollarni boshqa ijodkorlarda ko'zga tashlanmaydi, o'sha asar sarlavhalariga ham chiqarganda. Masalan, nima uchun Farhod va Shirin doston nomi, Layli va Majnun doston nomi? Layli bilan, demak, Shirin asar sarlavhasida ham kitobxonni, o'quvchini o'z davrida, hozirgi zamonda ham tortadida. Bu Navoiyni mahorati, ilg'or qizlar obrazini asar sarlavhasiga chiqarish, Farhodni yoniga qo'yish, Majnunni qaysi yoniga qo'yish, yoki deylik, o'sha Hamsani ichki fonida Mehribona obrazini olaylik. Bu Navoiy yaratgan to'qima badiiy qahramon, lekin bu an'anaviy qahramon. Nizomiyda ham keladi, Xusrafda ham keladi. Mehribona donishparvar erdi, bilik ahliga shohi sarvar erdi.
qarang bu yerda endi ancha davlat rahbari mehribonni timsolida Navoiy ma'rifatga, islom ma'rifati bo'ladimi, dunyoviy fanlar bo'ladimi e'tiborda qaratyapti-da mehribonni obrazida. U nafaqat o'zi bilimparvar, demak, bilimga intiluvchi odamlarga ham shoh sifatida sardor, boshchi degan g'oya ketadi-da, bu bitta mavzu. Yoki deylik, Navoiy mana shu Xamsa dostonida mehribonni atrofida 10 ta olima qizlar ayollar haqida ham baytlar bitgan. U alohida bobda berilgan. Lekin Gulsevarxon bu ham an'anaviy obraz. 10 ta qizlar obrazi Nizomida ham uchraydi. Nizomida ham aynan mehribonni bilan o'sha shirinning nadimalari deydi. Lekin Navoiyda bu ancha ko'tariladiki, faqatgina nadima emas, bular masalan iqtisodda, mantiqda, raqsda, ya'ni san'atni bir turini olaylik. Keyin o'sha voizlikda ham mana shu sohalarda mustahkam egallagan, mehribonaga, shiringa maslahat berish darajasiga ko'tarilgan qizlar obrazida. Buni Ulug' Shahzoda ozgina o'rganganlarida, keyin Shahzoda ham hayratga tushgan. Chunki Navoiyda bular faqatgina mehribon yoki shirin uchun nadim emasda, ular mamlakat, davlat, xalq, el, ulus, yoki Navoiy yashagan o'sha Hirot madaniy muhiti, Temurlar davlat boshqaruvida bo'lgan Xuroson yoki Mavron Nahr bilan bog'liq holatlardagi ayollarning ko'tarilishi bilan bog'liq chiroyli holat tarzlarda Navoiy mehribonida ko'rsatib bergan. Yana bitta narsaga hayron qolaman Gulsevar, mehriboni endi Shirin vafot etdi, Farhod o'tdi, mehriboni yolg'iz. Davlat boshqarish kerak, xalq ulus turibdi. Lekin Xusrovdan talab xati keladi. Uni Buzurg Mehr degan vaziri orqali talab xatida endi baribir u bilan kelishish kerak mehriboni endi. Mehribonini qarang, o'sha mamlakati tinchligi, elni osoyishtaligi, Silmundidagi Qur'onda o'sha Silmundni saqlash uchun shu Navoiy shunday talqini yozganki, mehriboni Xusrov jo'natgan talab nomani u mehribon aytadiki, buni men sudo afsunidek boshimga qo'ydim. Mana shu so'z bilan Navoiy Xusrovni tinchityapti-da. Bu yerda ayol hukmdorida ham baribir nozik bir davlat boshqaruvini. Ya'ni sening men nomanga, nomangdagi talablaringga be'tibor emasman. Elim, yurtim uchun, zamonning tinchligi, zamon sozligi uchun dedi. Sudo afsunini o'qib o'rgansangiz, bu demak, o'sha odam bosh og'rig'ida qo'yadigan tumorga o'xshagan nima ekanda. Boshimga tumor qildim seni nomangni. Ko'ndim men, roziman, bizni tinch qo'y degan nima turibdi-da, talab turibdi. Mana shunaqa holatlarda ham Navoiy qarangki, ayol hukmdor badiiy to'qima obrazi qahramonda yoritib beryapti. Endi Navoiy qahramonlarining birortasi o'sha davr me'yorlariga qarama-qarshi qo'yilganmi yoki bu qahramonlar o'sha davrga mosmi? Yoki biz bu ayollar Navoiyning orzusi bo'lgan edi deyishimiz to'g'riroq bo'ladimi? Alisher Navoiyni bu o'sha dadil, hayot sevar, u mamlakat rahbari bo'ladimi mehriboni yoki biz yuqorida sanab o'tgan 10 olima qizlar obrazi bo'ladimi? Yoki o'sha Layli Majnunlarga qarovchi ayollar obrazi ham bor, orqa plan qahramonlar ham bor, orqa planda. Mana shularga qaraganimizda albatta bunda Navoiyni muhtasham g'oyalari, milliy va umumbashariy g'oyalarini ham talqini bor. Lekin Navoiy o'zi hayot sevar. Ko'p narsani hayot bilan to'g'ridan-to'g'ri ko'rsatgan shoir, adib sifatida, qalam ahli sifatida qarasak, Navoiyni bu qahramon, badiiy to'qima qahramonlarining timsollari hayotda bor edi. Navoiy endi buni albatta bu to'qima obrazni zamonasiga moslagan. Sizga ma'lumki, Temurlar davrida jamiyatga ayollar ijtimoiy fikr bilan aralashuvi ancha baland bo'lgan, yuksak bo'lganda. Shuning uchun Navoiyni mehriboni Navoiy shunda bitta ta'rif beradiki, sababi Navoiy Gavharshod begim qurdirgan masjid madrasalarni ko'rib o'sdi. Yoki Gavharshod begim bilan ham ma'rifiy majlislar qurdirgan Mehri Hirabi haqida majlisda qisqa bo'lsa-da ma'lumot yozdi. Yoki o'sha Hirotdagi katta bir faqih sufi ayol, ham shoira, ham davlat arbobi, jamoat arbobi, ham siyosatchi bir Bibi Munajjimaday o'sha ayol obrazi bilan zamondosh bo'ldi. Shuning uchun biz bemalol aytishimiz mumkinki, Navoiyni to'qima badiiy qahramonlari harakatchan ayollar, ilg'or fikrli ayollar. Ya'ni o'sha davrga mos edi. Davrga juda mos edi. Navoiy hamma narsani moslagan.
هیچ کچن جدا پاسلات مگنم یکی حدن تشکر بلم خم قوی مگنده شو منه ده قرسک ماسیده چونکه نوایه کین نواینا آنسیم بیک آنه بگن که بزگه اولوغ نواینا بیرده وشا منادا قراگانمزدا onasi bilan qiyoslaysizmi? Qarangki, onasini ismi hech joyda yozilmagan Gulsevar. Bu juda qiziq holat. Lekin bizni shoirlarimiz mana O'zbekiston qahramoni Abdullorov Salima deb atadilar. Yaqinda Muhammad Ali O'zbekiston xalq yozuvchisi Muhammad Ali Navoiy haqida romani chiqdi, o'qib chiqdim. U kishi Qutlug' Beka deb atabdilar. Da? Shoir adiblarimiz turlicha nomlar bilan talqin qilyapti. Ba'zilar aytadiki, ism bo'lgandir Halima. Lekin Oybek domla, ba'zi shoir adiblar, zamondoshlar Alisherning onasi deb talqin qiladilar-da. Shuning uchun men o'zim aytamanki, Navoiyni ilg'or fikrli badiiy qahramonlarida ham qaysidir ma'noda biz hozir ulug' Navoiy onasining siymosini ham fikrlar ko'rishimiz mumkin. Uni fikrlari yoki nasihatlari bilan tanishishimiz mumkin. Lutfiyni darsiga borganda, Lutfi doim Navoiyga nasihat qilar ekanki, ona mulozimatiga shoshiling. Navoiy onalar haqida yozganda Gulsevar xizmat demaydi. Mulozamat deb juda yumshoq lutf bilan shu so'zni ishlatadi-da. Ona mulozamatiga shoshiling deydi. Yuqorida aytilgandek, Alisher Navoiy badiiy to'qima qahramonlar bilan birga tarixda yashab o'tgan ayollar haqida ham so'z yuritadi. Bu ayollar tasvirida asosan nimalarga e'tibor qaratadi? Endi Navoiyning o'sha tarix asarlarida, ilmiy asarlarida yoki men aynan adabiyotshunoslikda 959 nafar shoir haqida ma'lumot beruvchi, o'zigacha yashagan, o'z davrida yashagan 959 nafar shoir haqida ma'lumot beruvchi tazkiralariga yoki qarangki 770 nafar shayx haqida to'xtalgan Nasoimul Muhabbat tazkirasiga biz murojaat qilganimizda quvnab ketamizki, bir maroq olamizki, o'sha tarixda o'tgan mashhur ayollarni, qahramon ayollarni uchratamiz. 30 dan ortiq. 30 dan ortiq, to'ppa-to'g'ri 35 ta desak ham bo'ladi. Mana masalan, Majolisun Nafoiysta Alisher Navoiy Mehri Xiraviyga qisqa to'xtalgan. Bu o'sha Hirot madaniy muhitining bir taniqli shoirasi bo'lgan Gavharshod begim bilan Ulug'bekta onasi bilan ko'plab ma'rifiy suhbatlar qurgan. Bu ayol haqida mana shu ma'lumot uchrasa majolisda, lekin bizni quvontirgan yana bir go'zal lavhalar bor. Bu Nasoimul Muhabbatda Ulug' Navoiy 35 nafar sufi, shayx, orifa ayollar qahramonlarning nomini, ular haqidagi muhim daqiq hodisalarini, ularning ma'lum bir shoh hikmatlarini, yo hayotda, dinda, dunyoda qoldirgan yaxshi izlarini ma'lum manada Navoiy yozib qoldirishga harakat qilgan. Masalan, shulardan biriga murojaat qilishimiz mumkin. Tazkirani birinchi 35 nafar ayol shayxli ayollardan Robi Aladvi Adaviya. Bu islom olamida juda mashhur sufi ayol. Navoiy kim bu ayol haqida nima deyam to'xtalgan. Hayrat al-Abrolda ham to'xtalgan. Ibrohim Adham haqidagi bobda Ibrohim Adham Ka'baga namoz o'qib bordi deydi. Robi Aladviya niyoz qilib bordi deydi. Ya'ni Allohga to'la qalbi bilan ketyapti. Shuning uchun uni Navoiy ancha chiroyli ta'riflagan bu bobda-da. Lekin savol bir fikr tug'ilishi mumkinki, Navoiygacha ham bu ma'lumotlar bo'lgan Gulsevar. Masalan, Attor, Buyuk Attor o'sha Tazkiratul Avliyo kitobida bir 10 dan oshiq sayfani Robi Aladviyaga bag'ishlaganda, umuman tariximizda, sharq tarixida, islom olamida Robi Aladviyaga o'xshagan omonatni, dinni, shariatni, haqiqatni so'zlovchi ayol qahramonlar juda ko'p. Endi Navoiyni asarlarida o'zgachaligi nima edi? Navoiyni asarlarida o'zgachaligi Navoiy o'z davridagi zamondoshlariga va Navoiy o'zini fikr talqinida, tafakkur talqinida bera olishida. Bu birinchi jihati. Ikkinchi jihati o'sha qahramonlarning siymosini ta'sirli qilib, didaktik, ya'ni pand nasihat voizona shaklda tushuntirishida.